Aka, soat bor edi, olib qolmaysizlarmi? Да, aka, olamiz. Yangi ekan. Taqmagan ekansiz, aka. Hali taqmaganman, yangi narsa. Uyda yotuvdi. To'g'risini aytsam, bitta серьезный olgan подарка qiluvdilar-da. Shuni narxlab bering. Xo'p, aka, bu оригинальный швейцарский механический soat ekan, Frederik Konstant. Nechi pulda olsiz o'zingiz, aka? To'g'risini aytsam, mana soatlik unaqa zo'r tushunmayman. 1-1,5 minglar mo'ljallayapman-da. Qimmat deb aytishganiga aytyapman, aka. Aka, bu soatingizga 2000 beraman, faqat so'mda beraman, bo'ladimi? Rozimisiz? Aka, roziman. Sanang. So'mda 25 million 200 bo'lar ekan. 10 million, 20 million, 25 million. 200, aka. Rahmat, aka. Xohlaganimdan ham zo'r qilib berdingiz. Rahmat, aka, rozi bo'linglar. Agarda sizlarda брендовый швейцарский soatinglar bo'lsa, bemalol Скупка Золото o'ziga kelsanglar, yaxshi va qimmat narxida soatingizni sotib olamiz.